Muhasaba degani hisoblashish degani. Hisoblashish. Demak, Alloh subhanahu va taolo hisoblovchi. Ko'pgina Qur'onni oyatlarida, kana Allohu hasiba va boshqa-boshqa bandani hamma amallarini, hattoki ko'zga ko'rinmas zarracha bo'lgan yaxshilik-u yomonligini Alloh taolo hisob-kitob qiladi. Lekin banda ana shu qiyomat kunining hisobidan oldin bu dunyoda o'zini o'zi hisob-kitob qilib yurishi kerak. Alloh taolo Qur'onda faltanzur nafsum ma qaddamat lighadin deydi. Har bir nafsi nazar solsin, ertangi kunga nimani tayyorlab qo'ydi? Ertangi kun qiyomat kuni. Qiyomat kuniga nima tayyorladi? Qancha namoz o'qidi? Qancha roza tutdi? Qancha zakot berdi? Necha marta haj qildi? Qancha yaxshilik amallarini qildi-yu, qancha yomonliklarni, betavfiqliklarni tark qildi? O'zi bir nazar solib qo'ysin. Chunki ertaga baribir hisob-kitob bo'ladi. Ertaga baribir hisob-kitob bo'ladi. Ana shu muhosaba har bir shaxs o'zini o'zi, o'zini nafsini o'zi kunda hisob-kitob qilib borishi kerak. Bu juda ulug' maqom, nihoyatda foydali bir maqom hisoblanadi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytardilarki, ey Allohning bandalari, Allohga tavba qilinglar. Men har kuni 100 marta tavba qilaman. Allohning payg'ambari, Qur'onni qabul qilib olayotgan zot, Alloh Qur'onda avvalgi va oxirgi gunohlarini kechib qo'ygan zot har kuni 100 marta tavba qilar ekan. Nima uchun? Nafsni muhosabasi uchun. Demak, biz alal aqal 100 marta qilishimiz kerak. Bo'lmasa ko'proq tavba qilishimiz kerak. Ko'proq hisob-kitob qilib, nima bo'lyapti, qayerga ketyapti, mana shuni hammasini chorasini ko'rib turishimiz kerak. Hazrat Umar radhiyallohu anhu aytardilar: "Hasibu qabla an tuhasabu va zinu a'malakum qabla an tuzanu." O odamlar, qiyomat kuni hisob-kitob qilinglaringizdan oldin o'zlaringiz hisob-kitob qilib olinglar. Qiyomatda amallaringiz taroziga qo'yilishdan oldin o'zingizlar bir tekshirish uchun tortib olinglar. Kam chiqadimi, ortiq chiqadimi, bu yoqqa nima bo'ladi, hisob-kitob bo'lib tursin o'zingizda. Ana shu ma'no, demak, nihoyatda zarur, lozim, lobut narsa hisoblanadi. Tojirlarni aytdik, hisob-kitobini. Tojirlar bir kun savdo molini berib, xizmatchilarga savdoga qo'ysa, kechqurun hammasini hisob qiladi. Ahmad qancha olib ketdi, qancha qaytarib keldi, necha pul oldi, necha pul foyda tushdi. Toshmat nima qildi? Haftarga yana haftada kattaroq tekshirish bo'ladi. Oyning oxirida yana kattaroq, yilning oxiriga kelganda undan ham kattasi. Demak, mol, dunyoning molini hisob qilganda oxiratning molini nimaga hisob qilinmaydi? Demak, banda avvalgi savdo shartnomasi bo'yicha aqlini ishlatib, har kuni demak nafsini hisob-kitobini qilib turish kerak. Hay nafs, bugun tijoratdan qancha foyda tushdi? Ya'niki farz, vojib, sunnat amallarini, amali solihlarni qilib qancha savob ishlading? Demak, bu nafs savdosining tijoratining foydasi savob, fazilatlar bo'ladi. Yaxshi axloqlar bo'ladi. Zarari gunoh, isyon. Ana qarasin, zarar topgan bo'lsa darrov o'zini o'nglasin. Zararini o'rnini to'lg'izishga harakat qilsin, qo'shimcha ibodat qilsin, kechalari uxlamasin. Hisobini to'g'ri qilsin. Ana muhosaba mana shu tarzda bo'ladi.